Ko'pchiliginglar mendan fialka haqida ma'lumot beringlar deyaptidinglar. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Ozgina bo'lsa ham hozirlar bilan bo'lishaman. Men fialka sotmaganligim uchun menga fialka olib kelib berishdi, пересадка qilib bering deb. Mana fialka keldi. Drenaj soldim. Keyin o'sha gruntimni sal rixliroq, sal emas, normalniy rixliroq qilib, yengilroq, poristiyroq qilib turib, buni ekdim. Teparoq ekdim. Mana ko'rib turganinglardek teparoq ekdim. Va mana buni ustiga vermikulit tashab qo'ydim. Ko'ryapsizlar? Nimaga bu? Sug'orilgan tarelchikasi turibdi. Qaranglar. Agar bu mamutiga suv tegsa, bular baylari iriydi, chiriydi. Mana mashta chirishni boshlaydi. Tanasi ham, bayi ham chirishni boshlaydi. O'shanga teparoq ushlab turish kerak. Va keyin bu yorug'likni yaxshi ko'radi. Qish kunlarida kerak bo'lsa lampada turadi. Baydan ham ko'paytirsa bo'ladi va tarelchikada turganda har kuniga mana olasizlar, ozgina mana qilib suv solib qo'ysanglar, keragini o'zi ozginchagina ichib oladi. Mana tepasidan sug'ormanglar, suvni sepib bormanglar. Mana bu barxitni fialka ekan, ko'rib turganinglardek. Mana shunaqa qilib sug'oringlar. Ko'rdinglar. Teparoq ekishga harakat qilinglar, baylari tegmasin, suvga tegmasin. Keyin mana shu fialkalarni ham sug'orayotganinglarda ham, suv sepayotganinglarda ham sal gulinglardan nariroq qilinglar, suv sepadiganlik. Chunki bular hammasi baribir sukulentlarning uzoq qarindoshi bo'lgani uchun suv o'zini badanida bo'ladi bularni. Badanda. O'shanga tarelchikasiga ozgina solib qo'ysanglar, keragini olib oladi, qurib ham qolmaydi, imomitlari quruq bo'lib turadi. Qancha quruq tursa, shuncha yaxshi bo'ladi. Inshaalloh gullaydi ham, xudo xolasa. Самое главное, gruntimizni ekkanimizda, biz пересадка qilganimizda, baribir grunt nima uchun ekanmiz, чтобы 1 yil davomida gruntimizni ichida har bitta gulda ham o'zini yetarlicha ozuqasi bo'lishi kerak. Oddiy suvda ham sug'orilganda o'zini ichidagi ozuqasi bularga yetib turadi. Sog' bo'lasizlar.